inson o'lim to'shagida yotganida chang'oqdan shunchalar qiynaladiki hatto daryo daryo suv ham uning qondira olmaydi. ana o'sha daqiqada inson bu dunyo bilan xayrlashayotgan bir vaqtda shayton unga idishda suv bilan yaqinlashib uni aldab adashtirishga urinib iymonini sinaydi biz ham shunday holatni boshimizdan kechiramizmi shayton bizdan qanday savollar so'raydi o'limimizga yaqin nimalarni boshdan kechiramiz o'limning eng azobli onlari qanday bo'ladi shu savollarga to'xtalib o'tamizli <Sessizlik> rasulillah <Sessizlik> <Sessizlik> bir vaqtlar allohning bandasi abu zakariyo o'lim to'shagida yotgan edi umrining oxirgi daqiqalarida do'stlari va yaqinlari uning huzurida edilar bir do'sti uning o'limi yaqinlashganini sezib tavhid kalimasini ya'ni la illaha illallohni ayta boshladi ammo u har safar bu kalimani aytganida o'lim yoqasida turgan abu zakariyo yuzini undan burib olaverdi do'sti yana unga yuzlanib la illaha illalloh deb takrorladi ammo abu zakariyo yana yuzini burib oldi do'sti bu kalimani oxirgi marta takrorlaganida esa men bu so'zlarni hech qachon aytmayman dedi Do'st hayratda qoldi qanday qilib 5 vaqt namozini doim ado etgan barcha bilan yaxshi muomalada bo'lgan va allohni rozi qiladigan amallarda bardavom bo'lishga harakat qilib yashagan inson bunday qilishi mumkin abu zakaryo hushiga kelib ko'zlarini ochganida do'stidan menga biror nima dedingmi deb so'radi do'sti bo'lgan voqeani aytib berdi odamlar hayron qolishgandi hech kim abu zakaryo nima uchun bunday deganini tushuna olmayotgan edi abu zakariyo bo'lgan voqeaning haqiqatini aytib shunday dedi sen menga birinchi bor nimadir deganingda shayton mening oldimga qadaq bilan keldi uni silkitib suv ichishni xohlaysanmi dedi so'ngra men yuzimni burdim sen menga ikkinchi marta bir nima aytganingda shayton yana kelib somasey allohning o'g'lidir dedi so'ng yana yuzimni burdim uchinchi martasida esa mendan la ilaha ya'ni hech qanday iloh yo'q deyishimni istadi so'ngra men unga men bu so'zlarni hech qachon aytmayman deb javob berdim voqeani tushuntirib bergan abu zakariyo shahodat kalimasini aytib vafot etdi ha do'stlar mana shu sakrotul maut ya'ni o'lim talvasasidir aytib o'tgan rivoyatimizdan bu holat qanchalik qiyin va charchatadigan holat ekanini tushunishingiz mumkin bundan tashqari bu borada ko'plab savollar bizni qiynashi mumkin bu shiddatli holat qanday bo'lar ekan biz ham shunday holatni boshimizdan kechiramizmi shaytonning oxirgi tuzog'iga ilinmaslik uchun nimalar qilishimiz lozim o'sha daqiqalarda haq bilan botilni qanday qilib farqlab olamiz ha hech qanday istisnosiz barchamiz shu holatni boshimizdan o'tkazamiz va shayton bizni adashtirish uchun imkoni boricha harakat qiladi iymonimizni sinash uchun bizga hujum qiladi ushbu imtihondan muvaffaqiyatli o'tib olish uchun nimalar qilishimiz kerak sizga oddiy bir misol keltiraman tasavvur qiling sizning qo'lingizda olma bor bir o'g'ri uni o'g'irlashni mo'ljallab turibdi agar olmani qo'limda tutib tursam o'g'ri uni osonlikcha tortib olishi mumkin agar olmani tishlasam o'g'riga uni olish biroz qiyinlashadi ammo o'g'ri olmani og'zimdan ham tortib olishi mumkin keling biroz qiyinlashtiramiz agar men olmani yutib yuborsam o'g'ri uni tortib olish mumkin emasdek tuyuladi ammo baribir u mening qornimni yorib olmani olishi mumkin endi agar men olmani yesam u oshqozonimda hazm bo'lsa va jismimning turli qismlariga tarqalib singib ketsa o'g'ri hech qanaqasiga olmani mendan tortib ololmaydi chunki olma mening qon tomirlarimga singib ketadi iymonni ushbu misoldagi olmaga qiyoslashimiz mumkin o'g'ri esa shaytondir u doim nafaqat o'lim daqiqalarida balki hayotimiz davomida ham bizning iymonimizni o'g'irlashga harakat qiladi agar biz ongimiz ruhimiz qalbimizga iymon haqiqatini singdira olsak iymon qon tomirlarimizga birlashib ketishini ta'minlay olsak shayton hayotligimizda ham o'lim to'shagida yotganimizda ham iymonimizga zarar yetkaza olmaydi biz iymonimizni olloh mavjudligining dalillarini payg'ambarimiz muhammad sollallohu alayhi vasallamning bashoratlarini eshitish o'qish bilan va yana iymonning boshqa ustunlari bilan mustahkamlashimiz mumkin iymon qon tomirlarimizga singib ketishiga faqat ibodat solih amallar va katta gunohlardan tiyilish bilan erishishimiz mumkin yo'qsa bularsiz iymon shunchaki bilim bo'lib qoladi xolos olloh yagona deb turib unga munosib ravishda işte, amal qilmas ekanmiz sizni hech kim ko'rmayotgandek gunohlar qilishda bardavom bo'lar ekansiz sizni bir kunda besh marta huzuriga taklif qilayotgan robbingizga turli bahonalar bilan e'tiborsizlik qilar ekansiz o'lim soatingizda sizga kim yordam beradi umringiz davomida ortidan quvgan boyligingizmi tunu kun o'ynab o'tirgan kompyuter o'yinlaringizmi hech qachon taslim bo'lmayman degan harom sevgingizmi foizga sotib olgan uyingiz mashinangiz yoki pulingizmi butun umringiz davomida erishishga harakat qilgan lavozim unvoningiz yoki karyerangizmi ayting ey birodar o'lim to'shagida yotganingizda robbingizdan boshqa yana kim sizga yordam bera oladi aynan hozir o'zgarishning vaqti kelmadimi yana qachongacha shunday davom etmoqchisiz yoshligingiz bir kun tugashiga hech qanday shubha yo'q o'lim siz o'ylaganchalik uzoqda emas balki ertaga yoki undan ham vaqtliroq kelar siz istalgan daqiqada vafot etishingiz mumkin agar gunohlardan tiyilish ibodatlarni ado qilish solih amallar qilish payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning sunnatlariga ergashish bilan va diningizni o'rganish bilan iymoningizni mustahkamlab umringizni allohning ixlosli bandasi bo'lgan holingizda o'tkazsangiz hech narsadan qayg'urmasangiz ham bo'ladi shunday qilsangiz o'lim onlarida shayton faqat ongingizga ta'sir o'tkazishi mumkin ammo qalbingiz va ruhingizni egallay olmaydi keling birodar iymonni qalbimiz va ruhimizga singdiraylik fi amanillah